Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga turklarning mankadan qilinadigan shirinligi, ya'ni irmik helvasini qanday tayyorlanishini ko'rsatib beraman. Hozir men sizlarga videoda apelsinlarni ko'rsatyapman. Buni men bu holvaga solaman. Agarda sizda bo'lmasa, bu shart emas. Apelsinlarni yeb bo'lganingizdan so'ng, uni pochoqlarini tashlab yuborishga shoshilmang. Uni morozilnikda saqlasangiz bo'ladi. Uni ko'p maqsadlarda ishlatsa bo'ladi. Endi esa tayyorlanish jarayoniga o'tsak, apelsin pochoqlarini faqat ustki qismigina terkadan o'tkazib yuboramiz. Ichki qismi birozgina achchiqroq bo'ladi. Shuning uchun u joyi bizga kerak emas, tashlab yuborsak ham bo'ladi. Qozonga sariqyogni solib, eritib qizitib olamiz. So'ng esa manka krupasini solib, qahvarang bo'lguncha yaxshilab qovurib olamiz. Shuni yodda tutishingiz kerakki, mankani solganimizdan so'ng uni tez-tez aralashtirib turishimiz kerak. O'rta olovda bo'lmasa, u kuyib qolishi mumkin. Bu arada esa shakarni aralashtirib, qaynash darajasiga yetguncha gazda qoldiramiz. Manka tayyor bo'lguncha sutimiz ham qaynab qoldi. Endi esa uni kam-kamdan solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Chunki ikkalasi ham qaynoq bo'lgandan so'ng qattiq otishi va kuyib qolishingiz mumkin. Shuning uchun juda ham ehtiyotkor bo'lasiz. Yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan so'ng, qopqog'ini yopib, 10 minutga dam oldiramiz. U minut dam olganidan so'ng, oldindan qirg'ichdan chiqarib olgan apelsinlarni solib, yaxshilab aralashtiramizdi. Yana 10 minutga qopqog'ini yopib, dimlab qo'yamiz. Mana turklarning irmik holvasi tayyor bo'ldi. Uni o'zingiz xohlagan usulda bezatishingiz va dasturxonga tortishingiz mumkin. Men bu yerda bodom va shokoladdan foydalandim. Turklarning bu shirinligi juda ham mazali va to'yimli hisoblanadi. Yoqimli ishtaha.